Salom xalqim, salom. Nechsizlar, yaxshimisizlar? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Bu ko'pirimizni dim ko'p chiqardim. Bir чётко bir просмотр olib beringlar, bir 10 ming layk bo'lsin, yuboringlar. Telegram gruppami, полный gruppalarga yuborib tashlanglar shu videoni. Shu ko'prikimiz ko'pira savobingiz qo'shilsin. Bu ko'pirimizga fura tushib ketgan. O'rtoqlar, shu desanglar dim yomon holatda, yana ban tarafida 2 metr joyi qolgan xolos. Bu ko'pirdan har kun foydalaniladi. O'ylamanglar bir medaliq ekanda. Ban tarafda qishloq bor. Ban tarafimizdan bir qishloq bor. Bu yer bog'lab turuvchi chegara, o'rtoqlar. Shu videoga layk bosib, komment yozib, bu mutku o'rtoqlar, bu pul so'ramaydi, qo'rqmanglar sizlar, bu pul so'ramaydi, ma pul kelib tushmaydi bu Instagramdan. Sizlar o'ylamanglar bu pul tushsa bu hozir boyib ketadi, yana bir narsa bo'ladi deb. Buna bir layk bosib, komment yozib yuborib tashlanglar gruppalarga. Shu savobga bir sherik bo'linglar. Rahmat hammaga, sog' salomat bo'linglar.